Man aminmanki, bu ilova barcha santexnik usta akalarimizga juda qo'l keladi. Nimaga ekanligini video davomida tushuntirib beraman. Assalomu alaykum, mani ismim Abduvahob, 2001 yilman. 3 yildan buyon suv nasos bo'yicha ish olib boraman. Zarb bizani oilaviy biznes. Biz sizlar uchun Zarb mobil ilovasini dasturladik. Ilovani yuklab ro'yxatdan o'tsangiz, sizga 50 ming so'mlik vaucher hisobingizga tushadi. Buni ishlatish tartibi: O'zbekiston barcha viloyatlarini Zarb mahsulotlarini 50 ming so'm chegirma bilan xarid qilishingiz mumkin birinchi xaridingiz uchun. Bundan tashqari, keyingi xaridingiz uchun sizga cashback yoziladi. Masalan, 500 minglik mahsulotimizni 450 mingga xarid qilishingiz mumkin va bundan tashqari sizga har bitta xaridingiz uchun cashback yoziladi. Masalan, siz bir oyda taxminan 300 ming so'mlik cashback yig'dingiz. Bu degani siz O'zbekistondagi barcha Zarb mahsulotlari sotadigan do'konga kirib, 600 ming so'mlik nasosni 50% chegirma bilan xarid qilishingiz mumkin. Bu taklif sizga foydali bo'lishi aniq va kimga bu taklif yoqmasligi mumkin? Manimcha, hammaga yoqadi, to'g'rimi? Faqat vaucherni foydalanish bitta qoidasi bor. Vaucherni narxning eng ko'pi 15% gacha ishlata olasiz. Yig'ilgan cashbackingizni na yil oxirida, na filial skladida kutasiz. Bizani cashbacklarimizni xohlagan paytingiz, xohlagan do'koningizda ishlatsangiz bo'ladi. Faqat bitta sharti bor. Bizani cashbacklarimizni pulga almashmaydi. Faqat Zarb mahsulotlarimizga ishlatsangiz bo'ladi. Ya'ni keyingi oladigan tovarlaringizdan to'g'ridan to'g'ri chegirma bilan xarid qilsangiz bo'ladi. Eng qizig'i, реферальный ссылка, ya'ni do'stlaringizga ilovani yuborganingiz uchun ham bonus olasiz. Unga ham ilovada video joyladik. Videoda batafsil yoritib berganman. Savollar yoki qo'shimcha ma'lumotlar uchun ushbu raqamga murojaat qiling.